Bu yerda avval bo'lganman. Nima? Shu kasalxonadami? Xonangizga kirganman. Oldin stolingiz narigi burchakda turardi, konditsioner tagida. To'g'rimi? Lekin buni qayerdan bilasan? Shunchaki bilaman. Siz haqingizdagi hamma gapni bilaman. Qayerda tug'ilgansiz, o'qigan joyingiz, qachon turmushga chiqqaningizni ham hammasidan xabarim bor. Men haqimda biron yerda o'qidingmi? Yo'q, o'qib olishim shart emas. Shunchaki bilaman, tamom. Men qayerda tug'ilganman? Dehradunda. Akamni ismi nima? Vikas Kamat. Singlimni ismichi? Lekin singlingiz yo'q-ku. Doktorni erini ismi nima? Doktor Anil Astana. Unda aytchi, doktor Anil Astana hozir qayerdaligini bilasanmi? Ha? Xo'sh, gapir, qayerda ekan? U o'lib yotibdi. O'lgan? Nimalar deb valdirayapsan? Jim bo'l.